assalomu alaykum do'stlar kanalga xush kelibsizlar yaqinda amerikada e, distansiyadan biznes boshlash haqida videolar qo'ygandan keyin shunaqa savol bo'ldi e, it biznesini aynan amerikada masofadan qanday boshlash haqida shu e, haqida qisqacha gapirmoqchiman e, demak siz tasavvur qilamiz o'zbekistondasiz yoki boshqa bir mamlakatdasiz e, farqi yo'q amerikadan tashqarida siz demak e, it professionalsiz va amerikadagi e, klientlaringizga o'zizni servislaringizni taklif qilmoqchisiz buni qanday amalga oshirasiz buni ikkita e, yo'li bor mandan so'rasanglar birinchi yo'li o'zbekistonda e, firma registratsiya qilish e, va o'zbekistondagi firmani de, demak e, siz it professionalsiz o'ziz bilasiz qanaqa veb saytlar yaratishda yoki applicationlar yaratishda yani endi bunaqa holatda application shart emas o'sha chunki şey, kompaniyani kimligini ko'rsatish uchun birinchi navbatda e, internetdagi demak nima e, akkauntlar kerak bo'ladi bu veb sayt linkedindagi profil e, va uchinchidan ijtimoiy tarmoqlar haligi facebook instagram va hokazo demak mana shularni qilsangiz bo'ldi hozir bu etapda application kerak emas kompaniyangizda applikation chunki siz shunchaki e, amerikadagi klientlarga demak o'zizni serviszni taklif qilmoqchisiz mana uh, shunaqa holatda demak o'zbekistondagi firmani yuritishingiz mumkin uh, siz nеобязательнo bu yoqda amerikada kompaniya yaratishingiz uh, lekin bu variant birinchi birinchi variantni o'ziga yarasha uh, demak ustunliklari va o'ziga yarasha demak o'sha kamchiliklari bor nima ustunligi bor uh, birinchidan uh, amerikada kompaniya ochish bilan uh, nima deydi boshingizni og'ritishingiz kerak emas особенно ingliz tilini bilmasangiz demak amerikada kompaniya yuritish qiyinroq bo'lishi mumkin sizga ikkinchidan albatta o'zbekistondasiz agar o'zbekistonda deb tasavvur qilsak o'zbekistonda kompaniyangizni yuritish sizga osonroq bo'lishi mumkin va albatta hamma narsa o'zbek tilida va o'sha to'lovlarni ham o'zbekistonda qabul qilishingiz mumkin bu birinchi variant lekin buni kamchiliklari nimada kamchiliklari shundaki o'zbekistondagi firmani Uh, birinchidan paypalga yoki stripega uh, ular bo'lmaydi paypal va stripeni bilmagan odamlar mana tasavvur qilinglar click o'zbekistondagi payme yoki click sistemasi paypal bilan stripe xuddi o'shani xalqaro alternativalari tasavvur qiling amerikadagi klient sizga veb uh, sayt yaratganingiz uchun yoki prilojeniya application yaratganingiz uchun yo boshqa bir it servisingiz uchun to'lov qilmoqchi uh, siz yani endi yaratib qo'ygansiz ingliz tilidagi veb saytlaringizni o'zizni kompaniyangizni o'sha profillarini ijtimoiy işte tarmoqlarda demak ular sizni taniydi yaxshi deb o'ylaydi lekin to'lov qilayotganda sizni servisizga ular qiynaladi ko'pchilik holatda qiynaladi masalan veb saytingiz orqali deylik masalan sizni o'sha ingliz tilida yaratib qo'ygan kompaniyangizni veb saytinizga keldi klient solarni zo'r qilgansiz searchenginlarni o'sha optimization googleda birinchi bo'lib chiqadi tasavvur qilamiz keyin o'sha kliyent keldi masalan sizni veb saytinizga va sizdan bir servis sotib olmoqchi sotib olayotganda уже bum mana bu yoqda anaqaga uchraydi o'sha blokka uchraydi chunki qanaqa qilib sizga payment qiladi qanaqa qilib to'lov qiladi sizni servisingizga juda qiyin masala ko'pchilik aytishi mumkin piyoner Uh, ya'ni o'zbekchasiga pioner degan servis bor pioner orqali payment yo'q piyoner orqali qilolmaydi qanaqa qilib qiladi sizga piyoner orqali chunki pioner bu sizga faqatgina mastercard yoki uh, yo'q yoki degan narsa o'zi noto'g'ri sizga faqat o'sha mastercardni bera oladi xolos master cardngiz o'zbekistondagi o'sha shotingizga ulangan bo'ladi piyoner ochishga harakat ko'ringlar piyoner nuqta comga borasiz u uh, yoqda o'zinizni uz o'sha şey o'zbekistondagi shotingizni ulab ochishingiz mumkin shot lekin pionerni onlayne payment gatewaylarga ya'ni paypal yoki striega ula ula, ulab bo'lmaydi uh, ulab bo'lmaydi bo'lmaydiu ulaganlar bor bir qanaqadir bir aylanma yo'llar bilan qilib lekin man sizga garantiya beraman u narsa blok bo'lib qoladi chunki bu uh, narsani biz ko'rganmiz oldin ham boshimizdan o'tgan o'shaning uchun man buni rekomendatsiya qilmayman hech qachon o'shaning uchun mana ko'rdinglarmi uh, yomon tomoni ya'ni o'sha kamchiligi o'zbekistondagi kompaniyani yuritib amerikadagi yoki xalqaro klientlarga demak o'sha servis qilishdi bitta yomon tomoni sizni demak kompaniyangizni payment gatewaylarga ulab bo'lmaydi buni imkoni yo'q chunki o'zbekiston banklari hozirchalik paypalda o'zbekistonni Uz ismi ham paypalda hozircha yo'q stripeda ham yo'q demak o'shanin uchun o'sha xalqaro klientlaringizdan pul qabul qilish bo'lmagandan keyin demak bu birinchi variant unchalik ham yaxshi variant emas ochig'ini aytganda ikkinchi variant qanday qilib o'sha it biznesingizni xalqaro klientlarga demak taklif qilishingiz mumkin ya'ni особенно o'sha amerikalik klientlaringizga yevropalik klientlaringizga bu chet elda kompaniya ochish endi o'zbekistonlik inson sifatida man doimo Uh, rekomendatsiya qilib kelyapman hozirgi oxirgi vaqtlarda demak amerikada kompaniya ochish amerikada kompaniya ochish nima uchun chunki nalog tomonidan ko'plar qiziqadi masalan angliyada kompaniya ochaman deydi yevropada masalan germaniya va hokazo yo singapur yo gonkonda va hokazo lekin o'ziga uh, yarasha ularni kamchiliklari bor amerika haqidagi uh, variantni man ko'p tushuntirganman amerikada masalan o'zbekistonliklar xususan le, kompaniya ochganda bu kompaniya nalogsiz bo'lib qoladi chunki amerika qonunlari bo'yicha llc mas'uliyati cheklangan jamiyat ya'ni limited liability anaqalari kompaniyalari amerikada e, nalog to'lamaydi shunaqa e, qonun endi bu chunki llcni e egalariga gə o'tib ketadi past trough tak deydi nalog egalarini yelkasiga tushadi LLC ni egasi amerika o'zbekistonda e, bo'lganda amerikada emas o'zbekistonda bo'lganda demak o'zbekiston qonunchiligi bu yoqda nima deydi anaqa amalga kiradi ya'ni amerikadagi kompaniyani nalogi sizni shaxsiy yelgangizga tushadi lekin o'zbekiston qonunchiligi bo'yicha xalqaro daromadlarni siz uh, hech qanaqangi uh, nima deydi soliq idoralariga hozirchalik uh, aytish majburiyatiga ega uh, anaqa emassiz uh, demak um, unaqa majburiyat yo'q o'shaning uchun bu naloksiz bo'lib qoladi yillik отthot topshirish kerak bo'ladi xolos endi boshqa masalan variantlarni ham ko'ramiz deylik masalan gonkong va singapur varianti gonkong va singapur varianti uh, taxminan bir uch to'rt yil oldin yaxshi edi nima uchun yaxshi edi chunki o'sha vaqtlarda gonkong va singapurda distansiyadan turib e, bank hisob raqam ochish e, oson edi a hozir masalan особенно pandemiya vaqtlariga kelib e, bularda bank hisob raqam ochish qiyinroq amerikada biz bank hisob raqam ochib beramiz o'sha fintek firmalari bilan ishlaymiz e, nima deydi ular hozirchalik mumkin hozirchalik deb ko'p aytaman chunki bu narsalar uzoqqa bormaydi do'stlar mana gonkong va singapur variantlarini nima uchun oldin yaxshi edi chunki o'sha kontrol kamroq bo'lgan ular ham investorlarni ko'proq jalb qilishga harakat qilgan va o'sha vaqtda millionlab odamlar bu narsaga nima deydi harakat qilgan firma ochgan bank hisob raqamlari ochgan va bugungi kunga kelib kontrol kuchayib ketgan keyin chunki albatta tabiiy eshiklarni ochganda har xil turdagi bizneslar kirib boradi va ba'zi birlari o'shanda qonunlarni buzadi yoki o'sha pul yuvish bilan shug'ullanadi va hokazo shuning uchun singapur gonkonglar hozir qiyin bo'lib qolgan endi amerika ham hozir eshiklarni bir ochdi hozirgi vaqtda demak distansiyadan o'sha fintek firmalari orqali bank hisob raqami ochish oson lekin man sizga aytaman уже biza sezyapmiz qiyinchiliklarni çiim hozir masalan har xil klientlar bilan ishlaymiz hozir e, banklar ham o'sha fintek firmalari ham biroz e, anaqa bo'lib qolgan nima e, deydi sekinlik bilan qiyinlashshni boshlayapti o'shaning uchun harakat qilish kerak hozir ochib olishga <günç> keyinchalik qiyin bo'lib qolishi mumkin angliya yevropani boshqa tomonlarini e anaqa nima deydi yomon tomonlarini aytaman masalan angliyada unaqa past taxation degan sistema yo'q angliyada limited liability company e mas'uliyati cheklangan jamiyat ochishingiz mumkin distansiyadan lekin naloglari bor e uni e o'shaning uchun uni rekomendatsiya qilmaymiz ko'p ham qachonki uh, siz masalan angliyaga ko'chib borishni plan qilayotgan bo'lsangiz mayli u boshqa uh, u haqida alohida gapiramiz angliyada firma uh, ochib keyin o'sha orqali investitsiya sarmoya orqali ko'chib borish varianti o'zi bu haqida video qilguvdik o'sha uh, haligi uh, innovator uh, vizasi haqida borib ko'rishinglar mumkin yevropa mamlakatlarida kompaniya uh, uh, ochishni nima deydi o'sha disadvantages ya'ni yomon tomonlari yomon deb ham bo'lmaydi endi masalan kamchiliklar deymiz ularda ustav kapitali bor ko'p holatda e, masalan italiyada o'sha e, uch ming yevro e, yoki masalan olaylik e, germaniyada yigirma besh ming yevro misol uchunda ustav kapitallari har xil har xil mamlakatlar uchun shunchaki masalan amerikada tekin hech qanaqa ustav kapitali yo'q ya'ni masalan o'zbekistonda ham firma ochganingizda tasavvur qiling ustav kapitali boru deylik masalan bir million so'm va hokazo amerikada bu narsalar nolga tenglashtirib qo'yilgan xuddi mana xitoyga o'xshab endi ko'plar xitoyni ham so'raydi o'shaning uchun aytib o'tib ketaman xitoyda bitta anaqa bor kamchiligi distansiyadan bank hisob raqam olmaysiz uh, hozir xitoyga viza berilmayapti demak bu -ok yoqqa kelib kompaniya ochish deyarli imkonsiz hozir chunki o'zbekistondan uh, turib viza umuman ko'pchilik mamlakatlardan turib xitoyga viza olish uh, qiyin hozir demak videoni umumiylashtiramiz do'stlar tasavvur qilamiz siz amerikadan tashqarida e, demak it professional e, it e, servislarn taklif qilishingiz uchun dunyo bo'ylab ikkita variant birinchidan yashab turgan mamlakatingizda kompaniya registratsiya qilasiz agar o'sha yashab turgan mamlakatingiz paypal va stripelarga o'sha payment gatewaylarga klientlardan pul qabul qilish sistemalarida sistemasida bo'lsa mamlakatingiz agar bu bo'lsa juda yaxshi masalan deylik gruziyada yashayapsiz turkiyada yashayapsiz agar ochib olsangiz paypale va stripe juda zo'r o'sha şey, yashab turgan mamlakatingizni firmasini ishlatishingiz mumkin muammosi yo'q bunda a lekin muammo qachon paydo bo'ladi bu variantda demak masalan deylik siz o'zbekistonda bo'lsangiz paypal va strieda de, demak ocha olmaysiz klientingizdan pul qabul qila olmaysiz o'shaning uchun variant ikki amerikada kompaniya oching e, va o'sha şey kompaniyani biz sizga yordam beramiz ochishga hisob raqamini ochasiz distansiyadan va o'zizni servislaringizni butun dunyo bo'ylab demak e <laughs> anaqa qilishingiz mumkin taklif amerikaga konsentratsiya qilishingiz mumkin mana kechqurun ishlashingiz mumkin mana man hozir kechqurun turib o'tiribmanhozir <laughs> to'rt yigirma bo'ldi chunki vaqt e farqi bor biz amerikada ham e faoliyat ko'rsatamiz demak yoqda e, kechish bo'lsa u yoqda masalan e, kunduzi va hokazo shuning uchun masalan turasiz o'zbekistonda kechqurun faoliyat olib borishingiz mumkin amerikadagi firmangizni aktiv yuritishingiz mumkin amerikada demak o'sha e, adres e, beriladi kompaniya uchun amerikada telefon raqam beriladi e, olib berishimiz mumkin sizga amerikadagi kompaniyangiz uchun va bemalol butun dunyodagi klientlaringizga shu amerikadagi kompaniya nomidan demak xizmatlaringizni taklif qilib borasiz o'sha e, payment gatewaylarga ulab beramiz mana ochiqchasiga aytaman paypalga ham striega ham sizni firmangizni ulab beramiz va o'sha kerak bo'lsa e, endi siz it professional it professional sizga bu narsalarni tushuntirish shart emas chunki e, bu video o'zi o'sha aynan it professionallar uchun demak masalan shunaqa uh, odam bo'lsangiz siz, siz bilishingiz kerak word pressda masalan oddiy word presda ishlatganda world presda plaginlar bor uh, strapeni ham ulashga va o'sha uh, şey, paypalni ham ulaydigan ula uh, anaqalar plaginlar bor uh, demak agar bu narsani qo'lingizdan kelsa o'ziz ulab olasiz biz sizga stripe bilan nimani ochib bergandan keyin uh, paypalni agar u narsani qila olmasangiz bu muammosi yo'q nima e, deydi tekinga o'sha servisimizni ichida o'zimiz ulab beramiz e, stripega ham papelga ham e, anaqangizda wordpress veb saytizda e, va u yerda siz o'zizni servislaringizni qo'yasiz e, wocomers orqali va sotishni işte boshlaysiz e, muammosi yo'q do'stlar o'ylaymanki o'sha it servislarini demak e, dunyo klientlariga yetkazmoqchi bo'lgan sotmoqchi bo'lgan demak yurtdoshlarimiz uchun bu qanaqadir bir ma'lumotlarga boy video bo'ldi deb o'ylayman agar savollaringiz bo'ladigan bo'lsa bu sohada bemalol o'sha email yozing komentariyalarda qoldiring imkon qadar javob berishga harakat qilamiz shu bilan videoni yakunlaymiz sog' bo'linglar salomat bo'linglar keyingi videolarda ko'rishguncha xayr